Ҳаматон ба салому алейкум ҳамватанҳо. Айни ҳол мо бо гурӯҳи корӣ дар тарабхонаи баҳор қарор дорем. Дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ҳамин гуна хешу табори худ келину домода шодгардонӣ. Дӯстон, Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумо. از خدای تعالی فقط بخت میخواهم. اجازت دهید یکی از آیله های خوشبخت‌ترین شکند باستانی کهن شوید. السلام علیکم aziz Xamirchi qishlog'i hamyurtlar. Bugun bir chiroyli to'y tantana ustida bir piyola choy ustida o'tiribmiz. Agar ijozat bersangiz, men mana shu tabrik so'zimni Zulfiyaxon onasi, Halimajon onasi va otasi Abrorjon nomidan aytmoqchiman. Baxt mexoham. Dar dunyoyi bozori hamma chiz narx дорад. Salomatlarni baxtli kechasidan kelamiz. Ularga uzoq umr, sihat, salomatlik, kelgusi o'qish ishlarida ulkan zafarlar tilayman. Hamisha baxtli bo'lsinlar. Kelganlari uchun hammalarga xushlik tilayman. Rahmat. Assalomu alaykum. Jiyanim Komiljon, bugundan kelinimiz onaxonlarni baxtli nikoh to'ylarida o'tirayotganmiz. Ularga avvalambor uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Doim omadlari oltin bo'lsin. Idarafta nomidan ham, shu ishchilar nomidan ham ularga tabriklayman. Doimo baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum, yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bu oqshom aka Komiljon bilan bo'lmish kelinimiz Halimaxonlarning nikoh vaqt kechalarida o'tirar ekanmiz. Men o'zimga berilgan ozgina fursatdan foydalanib, ikki yoshga baxt tilayman, baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli zoyaqdan kelgan aziz mehmonlar. Avvalambor xush kelibsizlar. Mana jiyanlarimiz Komiljon hamda Halimaxonlarning baxtli nikoh kechalari. Ularga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi o'qish ishlarida omadlar tilayman. Shu to'yga qatnasholmagan Rossiyadagi o'g'illarim Oybekjon, Iqboljon hamda dadalari nomidan ham baxt tilayman. Hamisha baxtlilarning baxtlisi bo'linglar. Atirgul bargiga hech qor tushmasin. Alamni boshingga ozor tushmasin. Dunyoda yagona tilagim shuki, Komiljon hamda Halimaxon ismlaringga g'ubor tushmasin. Yoshga baxt tilayman, baxtli bo'linglar. Sog' bo'linglar. Tilaklarimiz albatta azizlar. Hammamiz shu joyda turaveramiz, kelin kuyovlarimiz ham joylaringizda bo'lasizlar. Men bir narsani alohida aytishim kerak. Rossiyadan kelin kuyovlarimizning xolalari Zamira opamiz va tog'alar nomidan Baxtiyor akamiz, Ixtiyor akamiz, Iskandar akamiz alohida tabrik jo'natganlar. Sanjar Media xizmat ko'rsatish jamoasi, Oftob studiyasi jamoalari bugun kelin kuyovlarimiz nomidan otalar va onajonlar uchun sovg'alar, suratlar va guldastalar tayyorlangan. Shu boisdan ham bir chiroyli qo'shiqqa davramizni ulab, onajonlarni bir qadam oldinga taklif qilamiz. Ko'ngil qo'shiq istaydi.